السلام عليكم ديدي. السلام عليكم. حرمات لي يوتيوب طماشا بالله زدتي لكن عني. حرمات لي مغلس لارا بشكيك دي أنا بركيون مانا بشكيك دي مانا لقيم 31 إيول yozning ikkinchi oyi ham o'z nihoyasiga yetib olmoqda. Biz yana Bishkekda ishlab mana yuribmiz. Havo aynigan, biroz yomg'ir yog'ish ehtimoli bor, yana xudo biladi. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Endi mana bizni bor birga trenovka qilyapmiz, endi ishlar bilan trenovka qilyapmizda biz. Endi shug'ullanish hali muskul puskullarga emas, ish holatida g'ish-g'ish har xil qurilishda qurilishda trenovka qilib yuribmizda. Endi rejimlar bor albatta, ertaman obedda, kechqurun qilib olyapmiz. Yana Bishkekda yana bir kun deb hayot davom etyapti, harakat qilyapmiz sekin asta kelgan joyidan. Kuzatishda davom eting, obuna bo'ling, yoqsa layk, yoqmasa dizlayk degan joylar bor. Shamollar bo'lyapti. Soat 31 iyul, soat 2:00 yaqin vaqti. Xullas, hammaga omad, sog' bo'linglar. Birinchi navbatda keyingi videolarda ko'rishguncha Telegramda kanalimiz bor, shunda rasmlarni ko'rsanglar bo'ladi. Video ostida Telegram manzilini yozib qoldiraman. Kiringlar, obuna bo'linglar. Do'stlar, kartinka rasmlar qo'yib boramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.